Chashmasidan kelsa mana kirganlaringda mana yerda xudo xohlasa. Mana bemalol mashinani qo'yib, mana kirib kelaverasizlar xudo xohlasa. Bunda mayoq tomondan, bozor tomondan kirganda mana kelganlaringda mana bunda yursalaring, bu yerda mana Baraka degan do'kon bor xudo xohlasa. Inshaalloh xudo xohlasa. Mana tashqarida mana har xil shvabralar bor mana. Mashina oladigan shotkalar, bunaqa shvabralar bor, o'z siqadigan shvabralar bunaqa xudo xohlasa. Ichkarida mana eshik bor, eshigimiz kichkina bo'lib qo'ygan endi kirishga. Xudo xohlasa kiraverasizlar mana. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda har xil mana termizlar mana xudo xohlasa kirganda eshik bu tagida. Har xil termizlar mana xudo xohlasa. Mana nabor mana silikon pichoqlar mana original pichoqlar. Podstavkasi aylanadigan pichoqlar bor mana. Nabor kapkul, kapkul hamma cho'mich hamma bor mana bu yerda. Mana mana minsorobkalar, rushnoy minsorobkalar xudo xohlasa, meva-chevalardan yana. Mana yerda sok chiqaradigan rushnoy. Mana kelganda har xil stakanlar mana. Mana har xil servizlar bor mana xudo xohlasa. To'yga va baq ko'rdiga ketadigan bo'lsalar, bemalol olib ketsalar bo'ladi xudo xohlasa inshaalloh. Mana kelganda mana har xil mashinalar magnitofonlari bor xudo xohlasa mana. Bu yerda chach oladigan mashinalar bor, har xil turi bor xudo xohlasa mana. Bemalol kelib olib ketsalar bo'ladi. Pullari o'ta qimmat emas, arzon xudo xohlasa. Bunda mana kelganda mana mikser, to'rt burchaydigan mana blenderlar turlari bor mana xudo xohlasa mana. Blenderlar turlari bor mana yerda. Mana yerda mana chopperlar bor, chopper katta, kichik. Mana yerda mana oshga sabzi to'rg'aydigan mana xudo xohlasa mana shu. Oshga sabzi to'rg'aydi mana shu apparat. Ular mana suv chiqaradi, qo'lda ishlatadigan mana. Buni minsorobka mana qo'lda ishlatadigan. Bundan kelganda mana har xil mana plastmassa idishlar, meva-chevani yuvgan, mana vazalar bor mana yerda mana. Mana yerda mana korzinkalar mana xudo xohlasa. Non idishlar, mana kelganda mana yerda xudo xohlasa mana har xil tefallar turi bor mana. Narxlari ham o'ta qimmat emas xudo xohlasa, arzon xudo xohlasa. Mana bu yerda pilisoslar bor ekan mana xudo xohlasa inshaalloh. Mana nabor qozonlar xudo xohlasa mana. Qozonlar 5 xil turi bor inshaalloh xudo xohlasa. Mana yerda mana ovqat pishiradigan pechkalar xudo xohlasa mana. Ham sensorda bosadi mana yerda, ham qo'lda buradi. Qo'llari yog' olma sensorlar ishlamay qolyapti, ko'ryapsizlar. Shunda mana buraverasizlar xudo xohlasa. Oson, yaxshi mana ishlatish, zo'r mana shular, xudo xohlasa. Mana shular zo'r. Narxlari o'ta qimmat emas. Mana shunday kelasizlar, yana aylanib xudo xohlasa. Undan chiqib endi Chashmasidan kelsa, endi chiqib ketasizlar xudo xohlasa inshaalloh buni. Bizda narsalar o'ta qimmat emas. Chashmasidan kelsida bizni manzilimiz inshaalloh xudo xohlasa bemalol kelaverasizlar.